Men o'zimiz borlar. Bo'lmaydi-da biz. Mana shu uyimni qo'yaman tepasiga. Hozir. Mana. Bitta tosh. Shu ikkita bilan. Уже yana ikkita kelgan. Pishishni kutib turamiz, to'g'ri uxlaymiz. Ha, tong otdi. Bittasi pishdi. Bizda to'rtta bo'ldi. Mana bundoq bo'lamiz. Buni esa yana ikkita bo'lyapti. Mana stolga. Bu xonani to'g'ri qilib boshqa ekan. Uncha uyimni qilaman. Endi qo'limizga voy. Bu ukam bilan qilib tashlayman. Mana. Mana. Nima qilishim kerak? Aha. Yo'q, balkon. Yordam berdi, yana yetmayapti. Nega? Pishyaptimi? Yetdi. Ye, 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 ye. Bekle. Ikkita. Aynan ikkita. Hatto qo'ysangiz bo'ldi. Bu pishmaydi. Bu uchinchi qavat. Ye. Uchinchi qavatda biz ukam bilan nima deb qilamiz? Va biz yana nima qilamiz? Bo'ldi, yuz ko'rishamiz. Hozir bu nechinchi kun ekan? Qani hozir bo'lganidan qani ha bildim. Nechinchi kuni bilib bildim. 13-kun ekan. Uyimiz yo'q deyapti. Hozir yo'q deyapti. Shekilli. Ne bilmedi. Ana pishibdi oldi. Bunda bitta esa yana bitta, yana bitta kerak, yana bitta. Sound. Input do. Qanaqa g'alati. Akla yo'q. Buni yasamaymiz. Bundan mana bunday kerak. Akla, tinch olamiz. Hozir tushib ketsa, aylantib vata duo qilaman agar noto'g'ri qo'yib tashla. Mayli, to'g'ri qo'ymadim-da. Hech nima bo'lmaydi, sizlarga baribir qo'yib beraman. Hop! Uxlavim, sizlar hech nima bo'lmaydi. Sizlardan kim qadrli? Sizlardan hech kim qadrli emas, obunachilar. Akalar, ikkinchi kanalimga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Unda ham zo'r kanallar bo'ladi. Do'stlar, men sizlarga juda zo'r fokus ko'rsataman. Hozir. Bo'lmadi. Hech nima bo'lmadi. Uni o'zi qilgan o'zi necha minut bo'libdi? 5 minut. Tamam. 33 lekin bu. 3 obunachi. 5. Billa, 4ta. 4tasidan endi yomon qildimi? Akalar, akalar. Bularni mazasi yo'q. Qani bloklarga вообще. Yana o'zimni jonajon kunga kerak. Bu uyga havasda yig'gan joyimiz. Mana bloklarni yig'ib tashlaganmiz. Qadar blok kerak bo'lgan deyapsizlarmi? Mana bunday blok va mana bunday blok kerak edi. Endi bizga to'rt kerak bo'lyapti. Dahshat. Tosh bu yoqda ko'p. Mana tepalarni qaziymiz. Mana bu yoqda qaziymiz-chi. Bizda yana olmoslar bu. Almaslarni ham 2 soatmi 3 soat qidirgan edi. Atigi 6 ta olmos. 3 soat qaziganimga 3 soat yarim soat ne deyin? Qani, o'zi necha soat bo'lgan edi? Ha, 4 soat. 6 ta turibdi. Bunga chidash mumkin emas. Akalar, men videolarni ko'p chiqaraman. Agar ko'p obuna bo'lsa, men agar kimda bitta obuna bo'lsa, bitta video. 2ta obuna bo'lsa, 2ta video. 3ta obuna bo'lsa, 3ta video. Nechta obunachi kelsa, men har kuni shuncha videolar chiqaraman. Aldaning, do'stlar. Biz kanalimni ko'ring, 3tagina obunachi hali. Obuna bo'lib qo'yinglar va yangi videolarni chiqaraman. Zo'r videolarni chiqaraman. Agar sizlar motivatsiya qilasizlar, agar menga obuna bo'lsangiz, menga motivatsiya qilishni, motivatsiya videolar chiqargimda sizlar yordam berasizlar agar kimdir obuna bo'lsa. Shuncha obuna, shuncha bo'l video. Menga juda ko'p daqiqa sizlarga mazaga tomosha bo'ladi. Yoki men toshlarni qazganimda qo'yaman. Akalar, mana shuncha qazdim. Bizga 12 ta va mana bu yoqlarni qazdim. Mana bu yoqlarni ham va mana bu yoqni qazdim. Shuncha foyda bo'ldi. Yarim minutdan so'ng 7 minutlar qazdim. Bu soatda qazishim kerak edi. Ammo shuncha yetab qo'yadi degan. Ammo unday bo'lishi ham mumkin emas. Biz tak paskiga 64 ta. Bu yoqqa tek. Dag'larimiz yuzi nechta? 23 ta olaman. Bu yoqqa emas. Bu yoqqa. Ovqat olmadim-ku. Baliq ham olmoq kerak deganlar. Baliq bo'lsa baliq. Yana baliq. Yana xamirni olamiz-da, baliq chiqadi. O'zi mana shu Minecraftda bir marta o'ldim, 4, 5, 6, 7, nechta o'ldim? 7 marta o'ldim shekilli. 7 marta. Xo'sh, boshida tomosha qilib, baliq ovlar judayam zo'r. Kelgan edi-ku. Bilan chiqadi. Bitta baliq. Hech bo'lmasa bitta baliq. Bo'ldi, bitta baliqni olib so'yamiz. O'sha masalan qayoqda topiladi? Loy va menga 6 ta almos kelmadi. 6 ta almos keldi. O'sha almoslar bilan ko'rsatishi mumkin. Qani mana bu yoqqa kiramiz, kirib baliq. Shu sandiqdan. Mana 6 ta. Va 17 ta, 15 ta, bitta deb 6 ta. Mana bular 7 ta. 7. Ukam bitta qazidi, men 6 ta qazidim. Artefakti videosida ben shu almaslarni qazishda o'rganib bo'ldim. Artefakt kim obuna bo'lsangiz biladi. Artefakt juda legenda odamda. Nega u nega legenda bo'lmay? U 1 million ta bo'ldi, umug'i esa 2 million ta. Umug'lar zo'r qismlar chiqaradi. Nega emri artefakt. Artefakt. Ha, aylan dublaj. Ikkitasi menga yoqadi. Aylan dublaj, aylan uz. 3ta. Shu 3tasi zo'r videolar chiqaradi. Mazza qilib ko'raman-da, shu aylan dublaj. Nimasi? Meni qishlog'im yo'q. Meni qishlog'im yo'q. Meni qishlog'im bo'lmasa bo'ldi. Agar bo'lsa yo'q. O'zimni mana bu daraxtdan o'zimni baton yo'q qilaman. Agar meni qishlog'im bo'lsa yo'q. Nimasida? Hayvata bu qishloqdan davolash kerak. Buncha kuchsizlikdan emas kerak. Hatto g'arch suvli o'ltirmagan. Qilamiz va 9ta qopti. Ham yo'qlarda yana qilamiz. Yana 2ta qilamiz. Javob qilsak edi, ko'p narsa yo'q bo'lmasdi. Tepaga chiqamiz. Mana yana shuncha, yana shuncha. Ukam bular qilsam bo'lmaydimi? Ukam menga ko'p toshlar olib keladi, men mana shu uyni qurardim. Ukamni chaqirish kerak edi-da. Bu ukam qiziq emas. Ukamni ismini sizlarga aytaman. Hamga xayr.